Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi yana bir eshigimiz установка ga tayyor bo'ldi. Ko'rib bahosini beraverasizlar. Arziman bir mehnatimiz qadrlab, bir layklarni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Narx navolar bo'yicha ham qisqacha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Eshigimizga keladigan bo'lsak, замок lar ham 5 kilitli замок original. Arkalari yine alikabon. Aksessuarlarni yine ko'rishlaringiz mumkin. Açıp beklenişlerim ya kol ucu yine. Kraskelerine yine görüşleriniz mümkün. Allah Teala yine göreveresizler. Eshiklarimizni narxına keladigan bo'lsak, 1 million 100, 1 milliondan ishlab turadik. 950 ming so'mga ishlab beramiz buni. Доставка, установка Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab yetkazib berish bepul установка. Bemalol ekrandagi telefonlarga bog'lanaverasizlar.